Assalomu alaykum, hurmatli liderlar. Bugun sizlar bilan transaksiya xarajatlarini ko'rib chiqamiz. Xo'p, transaksiya o'zi nima? Transaksiya bu lotincha so'zdan olingan bo'lib, bitim, shartnoma degan ma'nolarni anglatadi. Inglizchada esa transaksiya o'zaro hamkorlik degan ma'nolarni bildiradi. Ana endi transaksiya xarajatlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, transaksiya xarajatlari bu bevosita bitim tuzilguniga qadar va bitim tuzilganidan keyin amalga oshiriladigan xarajatlar bo'lib hisoblanadi. Williamsonning fikriga ko'ra, moddiy va xomashyolarga kam sarf xarajat qilib, imkon darajasida ko'proq mahsulotlar ishlab chiqargandan ko'ra deydi. Jamiyatda bevosita transaksion xarajatlarni kamaytirib, mahsulotni ishlab chiqargan biz uchun eng boy jamiyat bo'lib hisoblanadi degan fikrlarni ta'kidlab o'tgan. Haqiqatan ham iqtisodchilarimizni demak e'tibor qiladigan bo'lsa, ko'pchiligi transaksion xarajatlarga e'tibor qaratmaydi. Transaksion xarajatlarda bevosita bitim amalga oshirilgunga qadar, misol uchun bo'lishi mumkin shartnomalar olib borish yoki masalan muzokaralar olib borish xarajatlari bo'lishi mumkin. Undan tashqari bitim tuzilgandan keyin logistika xarajatlari ham bevosita shu demak xarajatlarimizni ichiga kiradi. Demak, imkon darajasida transaksiya xarajatlarini qanchalik darajada kamaytiradigan bo'lsak, biz shuncha yuqori foydalilikka erishamiz. Sizlar bilan Nafisa Olimjonovna bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting, hurmatli liderlar.